ko'ryapmiz hozircha. Asror Alokulov shakllantirgan jamoa ham yaxshi taassurot qoldirmoqda. Temurxo'ja joyi pas imkoniyat bor. Zarba va gol. 19-daqiqa. Lekin mana bu hujumni o'tkazib yuborishdi. Chermel Temurxo'ja Abduxoliqov o'yindan tashqari holat yo'q. Jamshid Boltaboyev va Javohir Ilyosov oyoqlari orasidan to'pni o'tkazib yuboryapti. Temurxo'jaga to'pni yetkazdi. Endi chap qanot yarim himoyasida Temurxo'ja. Bugun gol emas, golli paslar berishni maqsad qilgan shekilli. O'rni zarba 2-0. Navbahorning bu hujumi juda chiroyli bo'ldi. Kombinatsion hujum Temurxo'ja O'runovga, O'runov 3-ta, 4-ta o'yinchi qarshisida mana Jamshid Boltaboyev bilan o'ynadi, to'p unga qaytdi va O'runov Elyor Oripovni osonlikcha aldab, Mitrovichni ham doda qoldirib, chiroyli tarzda to'pni darvozaga yo'llayapti. So'zsiz. Albatta hozircha gol yo'q. Gol ko'rinishlari yuzaga keltirilmoqda. Zarba va gol! Ajoyib gol! Jamshid Boltaboyev hisoblashmoqda. Vaziyatdan so'ng Yonchukdan to'p o'yinga kiritib berilgan. Mana qarang, chiqib keldi, himoya chorasidan ortga yurdi. Bu har qanday chempionatni, har qanday o'yinni bezab beradigan gol. Qarang qanday chiqib bormoqda. Va yuqori olis burchakka to'pni to'g'rilab qo'ydi. Ortiqov ojiz edi. Endi bu yoqqa Ortiqov biroz tezroq o'ynadi. Do'stlar. Zarba 2-0 Oston O'runov. Raqib darvozasini ishg'ol etyapti. Zarba 2-0 Oston O'runov. Raqib darvozasini ishg'ol etyapti. Dan kechirilmoqda. O'runov terma jamoamiz vakillaridan biri jarimadoniga kirdi. Mana bunday pas, zarba, to'p ustundan qaytyapti va baribir gol urib ketmoqda Navbahor. Jamshid Boltaboyev. Dan kechirilmoqda. O'runov terma jamoamiz vakillaridan biri jarimadoniga kirdi. Mana bunday pas, zarba, to'p ustundan qaytyapti va baribir gol urib ketmoqda Navbahor. Jamshid Boltaboyev. Skandarov ochiq hududlar ko'p. Oston O'runov. Oston yaqinlashmoqda. Kirib bordi Oston. Zarba! 5-0. Oston O'runov. Skandarov ochiq hududlar ko'p. Oston O'runov. Oston yaqinlashmoqda. Kirib bordi Oston. Zarba! 5-0. Oston!